Obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, ko'rib Qo'qon mashina bozoridamiz. 1200 dollarga Damazlar. Nima deyapti akalar? Nahot narx shunchalik tushib ketgan bo'lsa, videoda ko'ringlar, ma'qul kelib qoladi sizlarga. Video davomida eng zo'rlarini ko'rsatib o'tdik. Задний zo'r, коробка si zo'rlardan. Mana bu bola mashinasi ham bor, xudo xolasa, arzon qilib beradi, ha? Ikkita mashinasi qolibdi, chiroyli narxda qilib berasiz. Съёмка qildik, xudo xolasa. Pastdagi nomerlarga har bittasini Damazlar nomerlarini aytib ketyapmiz. Albatta, ukamiz nomerini ham aytib qo'yganmiz. Video yoqsa layk bosib, kanalga obuna bo'lasizlar. Bosdik. Lider Darvoza jamoasi sizlarga mana bunday ko'rkam, shinam, eng asosiysi hamyonbop darvozalarni taklif qiladi. Bizda 12 ta viloyatga доставка, установка mutlaqo bepul. Lider Darvoza ustaxonasi o'z ishlariga 5 yildan 10 yilgacha kafolat beradi. Lider Darvoza jamoasida ustalar malakali, tajribali. Bizda yasalayotgan darvozalar Dubay fason, high-tech variantdagi, neoklassika uslubdagi mana bunday darvozalar faqat Lider Darvoza ustaxonasidan chiqadi. 1 kvadrat metri 600 ming so'mdan boshlanib 2 million so'mgacha bo'lgan darvozalarimiz bor. Kimga shunaqa darvoza xizmatlari kerak bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqishlaring mumkin. 12 ta viloyatga доставка, установка bor. Так, aziz obunachilar, ko'rganlaringdek, variantga beradigan joyga keldik. Xudo xohlasa, variantga mashina olaman deganlar bo'lsa, mana foizsiz o'zini pulini bo'lib to'lashga mashinalarni xarid qilsangiz bo'ladi. 92 306 40 76 91 739 28 04 dan chiqib ko'rasizlar. Bir yilga ham variantga kelishilaveradigan mashinalar 6 oy, 7 oy o'zini puli, xohlasangiz naqqa ham kelib bemalol xarid qilsangiz bo'ladi bu yerda mashina. 16 kerakmi, 17 mi, 15 mi, 13 mi, har xilidan bor ekan, a? Qanday, tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Qandaysiz? Ha, sekin mana shundan boshlaymizmi? Nechta mashina olib chiqdingiz? Yo'q. Mana motor, akalar, 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Damazimizdan boshlab yuboramiz. Qolonlari yangi shekilda. Краска si qanaqa buni? Краска lar toza, aka. Краска si toza. Tumbalarni qarang, bosib o'tadi, akalar. Maydavolari bor. 287 ming yurgan, salafalar kiydirib, yangi чехол lar kiydirib qo'yibdi mana. Ulilarigacha qo'yilgan. Tomlari ham olingan, akalar. Bir boshda. Краска si Tozami bu? Toza. Toza. Mana. Mana bo'lmasa. Qani och? Qani, aka? 5,5. 5,5. Taglari butunmi? Zo'r aka, daylar. Ha, ochiq. Bo'laveradi. Metanda bu, ha? Metan, aka. Срок lari 35-yilgacha bor, aka. Срок i 35-yilgacha bor. Ishlari ham аккуратно, zanglar. Germetiklarchi, bu germetiklar o'ziniki? Toza, aka, 100%, lampaga ham savolni oladi. Qancha qilib beramiz? Aka, buni naqd pul bo'lgan bo'lsa 5000 ga beramiz, aka. 5 ga naqqa. Ha, naqd. Umuman chiqib qo'llanmagan, лентовка si ham yo'q mashina. Oldindan qancha pul beramiz? Oldindan, aka, 2,5? mingga chiqaveradi. 2,5 ming dollar bo'lsa, 6 oy, 7 oydan keyin qolganini beraveradi. Qolgan bitta qilib ham beraveradi. Xolos, Masalan, oyma oy farqi yo'q. Unga ham, bunga ham kelishilaveradi. Mana, akalar, telefon nomerlar, shunga chiqib ko'rasizlar. Xohlasangiz 17si ham bor, akalar, mana 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Краска qanaqa bunda? Краска si mashina пятно chasi bor xolos mashina. Mashina 70 ming yurgan. Umuman Расход yo'q, ha? Расход i yo'q. 70 ming yurganmi? 70 ming yurgan, aka. Bu kompyuterini bu narsa ishlatib olmaydi. Ha, пробег inida endi, ha? Bu ham o'tatib qo'yilgan. Hammasi qizdirilyapti, akalar, mana. Ochilmagan, aka. Haligi aytadi-yu, Damas qishga mo'ljallangan deydi. Bunga сиденье qizitish nimasi kerak yo'q, o'zi qizitadi сиденье, ha? Ulilari bor mana. И плюс подножка si ham bor. Ko'ringlar. Zangtani ham yo'q ekan mashina. Yo'q. Mana ishlar, mana. 76 ming o'ziga turadi. 76 ming. Yetadi tangda. 37. 15 yilda, aka. Ha, metandagi? 22 dan 21 dan. Mana. Damas olaman deganlarga naqqa arzon akalar. Где-то bir 200 dollar farq bo'lib qoladi nimasiga. Qirilgan, chizilgan joylari yo'q. 76 ming yurgan mashina. 2017 akalar. Buni qancha qilib beramiz? 5200 ga beramiz. Naqd pulga, ha? Naqd pulga 5200 dollar. Ha, variantgachi? Variantga aka kelishamiz aka. Arzonroq qilib berasiz, ha? Arzonroq 6-7 oyga beraveramiz. 7 oyga? Ha, 7 oyga. Qana telefon nomerlari akalar. Boshlanishiga qancha beradi? Bir 2,5? Boshlanishi 2,5 bo'lsa chiqaradi aka. 2,5 ming dollar bilan qolganini foizsiz qilib berasiz, ha? Foiz O'zini pulini bo'lib to'lashga akalar mana. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Mashina har xilidan bor, yiliga qarab bemalol narxi kelishaverasiz. Bozorni bitta ko'rib turib, kelib bozorni qilsangiz ham bo'ladi. Telefon nomerini ko'rsatdim. 15 ham bor akalar, xohlasizlar. 2015 Damas'imiz. Buni ham taklarini ko'rib olinadi. 2015 Damas kraska aka, shu bitta kapalak bilan oldi eshikda bor aka. Kapalak bilan oldi eshikda bor xolos. Vallahi yaxshi ekan. Qo'l eshik qo'li bor. 331 ming yurgan. Bari yangi chiqqan bardan ekan, ha? Barni qaranglar, ya. Video registratori bor ekan. Umuman bez rasxod aka. Mashinalar bez rasxod. Pul sarflamaydi, ha? Yo'q, yo'q. Metani bor. Ular ham yaxshi aka, butun. Butun, ha, poli. Pol butun. Bermaydilar. Ko'p bo'ling. Generalniy bo'ladi. Hammasi generalniy bo'ladi. Prostoy ham bo'laveradi. Mana chexol qo'shimcha poligon tashlab qo'yilgan. Suyaklari. Motor. Moy rasxod qilmaydi, ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Zadimosda ovoz yo'q. Yo'q. Zadimoslarda ham ovoz yo'q ekan, mana. Buni qancha qilib beramiz? Buni aka 5000 ga beramiz variant. 5000 ga. Ha. Variantga beramiz. Narxi arzon bo'ladi. Narxi arzon, shu beramiz. 5000. Ketdi qog'oz uchun. Tak, 5000 dollar tushib beramiz endi buni aytgan bilan jicha tushib beriladi akalar, bu aytilish narxi. Sotilish narxini bemalol bozorda ko'rib, bozordan chiqib keyin bemalol savdosini qilsangiz ham bo'ladi akalar. Telefon nomerini so'raganlarga 90lik 306 40 76 91lik 739 28 04 raqamiga chiqaverasizlar mana. Bu yerga ham yozib qo'yganmiz nomerlar mana. Bebozor kunlari ham kelib olib ketsangiz bo'ladi. Zadimosa korobka xatolar joyida, ha? Bu 13 mi? 13-yil. 2013. Tak, yangi balon ekan, ha? Balonlar yangi. Qo'liga chexoli, bari, magnitofon, hamma yo'g'i bor ekan mana. 424 ming yurgan. Kraskachi? Kraskalar aka chaqa chuqa 15% bor aka. Chaqa chuqa 15% bor. Ustiga ko'rsatib olinaveradi aka. Aha. Bo'laveradi. Pechkalar ham zo'r. Ko'rmaydi. Shular ham silliq. Necha qism olding? Nimaga yana bir qism olmayapsan? Vallahi. Ha, oy efirda qil bo'lmasa. Men aytdim-ku, jonli efir qildi. Ko'ringlar, ham benzinga, ham metanga yuradi. Reftokka bor ekan bu yerda ozgina. Biz yashirmasdan hammasini ochiq oydin aytib ketamiz akalar. Ko'ringlar. Mana akalar. Bular ham yaxshi aka. Aha. Qancha qilib beramiz? Aka buni 4,5 mingga beramiz aka. 4,5 ming dollar beramiz. 2 ming bilan chiqaradi. 4,5 ming dollar, 2 ming dollar bilan kelasiz. Qolgan 1 yildan keyin ham kelishaverasiz. Ha, kelishib beraveramiz aka. 4,5 bo'lsa, 2000 bersa, 2,5 ni 1 yildan keyin beradi. Shunaqa aka. Variantga 1 yilga variantga so'raganlarga 2000 dollar berasiz akalar, 1 yildan keyin qolganini berasizlar. Narxi o'zgarmagan holatda o'zini tan narxida qoladi. Bozorda ham bitta so'rab surishtirib, keyin kelib bozorini qilaverasizlar. Men har doim aytaman, shunaqaga kelishilaveradi mana xohlasangiz. Yo'q desangiz, mana 21 ham bor. Xohlovchilarga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz ham bor akalar. Mana. Ko'ringlar. Hojiboy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum va Sog'liklaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Mana magnitofonlari bor. Bor. Так, yurgani 189 ming yurgan, o'zini yurgani qaytarilmagan akalar. Mana. Чехол lari bo'lgan, kolonkalar bor tepasida mana. Ichkarilar. Ichkarilar ham tayyor. Yumshoq olinlar. Chollar ham yaxshi aka. Olam yaxshi, ha? Bo'laveradi. Germetiklari bor akalar mana. Jeydi o'ziniki, родной. Kraskalari toza aka. Mana shu rettokasi bor aka, ikki qari joyida. Ha, ajetida. Kraska Pultlari bor, signalizatsiyalari bor. Pul signalizatsiyasi hamma yog'i bor, ha? Ana, ishlari yaxshi. Bo'ldi. Qancha qilib beramiz? Aka, buni 6,5 mingga beramiz variantga aka. 6,5 ming dollar bo'lsa variantga kelishaveramiz, ha? 2021 3000 beradimi boshiga? Ha, 3000 bo'lsa chiqaveradi aka. 3000 dollar berasizlar, qolgani variantga kelishaveradi. Bitta narsani aytaman akalar, bu aytilish narxi boshqa. Kelib yana telefonda yoki kelib mashinani minib ko'rib, savdo qilib, keyin ham olsangiz bo'laveradi akalar. Biz shunchaki o'rtacha narxda aytib ketyapmiz. Bozorda ko'rasizlar, unga qarab keyin narxni chiqaraverasizlar akalar. Mana telefon nomerlarimiz bu yerda akalar. Ana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kelishtirib berilaveradi. O'zim nomerim dadam lazim. Bo'ldi. Так, 99-yilda ishlab chiqarilgan Damas birlardan so'raganlarga mana Damas birlardan ham ko'rsatamiz aka. Bitta ko'ringlarchi mana. Balki ma'qul kelib qolar. Чехол, полик, bar ham yo'q bor ekan, ha? Bor, magnitofonlari bor. Ha. Так. Motor. Ichkarilar. Nima расход aka mashinada? Расход yo'q. Motor коробка yaxshimi? Коробка yaxshi. Задний мост da sal guli qo'yib boramiz. Задний мост, ha? Задний мост da gulxo'y ovoz bor ekan akalar. Tagi шум ko'p bo'lgan ekan, ha? Akalar, шум ko'p bo'lgan ekan. Qanchaga beramiz? Tablo almashgan ekan, ha? Nechi pul? 23 deyapmiz. 23? Kami bor. Kami bor. Qanchaga bermadingiz? 19 ga. 19 ga. 19 milliongami? Dollargami? 1900 dollarga. Ha? Qanchaga beramiz endi aka? Bo'lishi. Oluvchidan. 1900 zo'r narx qilibdi-yu aka. Berib olmabsiz aka. Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik 508 508 58. 50 80. Bo'ladigan narx aytaymi aka bironta? Shu 1.5 ga berasizmi naqd ishtirib puli borga? Bermaysizmi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Qaysini? 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana. Damazimizni ham ko'ring. Bu ham sotiladi. Qani aka? Bir minut. Shu olasizmi? Чехол полик. Charchamayapsizmi? Qandaysiz? Yaxshimisiz? Sekin. Qani magnitofon sug'urib oldingizmi? 2001 yil. 2001 aka, ha? Ha. Sidrolar bormi? Siginalar bor shu, bor Ha, holatda. boshqa yo'q, ha? Ha, 22 million qilib beramiz. Siz kanalingizdan bo'lsa tushib ham beramiz. So'mda gapiryapmiz. 22 million so'm. So'm. Bo'ldi. Gap yo'q. Ha. Ko'rinishlar akalar. Kamchiligi yo'q mashinani aka, ha? Kamchiligi yo'q. Задний мост qanaqa aka? Ovoz yo'q. Zadний mostda ovoz yo'q ekan. Metani bor ekan, korobka yaxshi, metani bor deyilyapti. Bu diska shunikimi? Yo'q, yo'q, bu Matiz diskasi. Matizniki, ha? Qo'shni aytib yuborgan. Qancha qilib berasiz aka? 22 million oz-moz o'tib beraman deyapti akalar. Telefon qilaverasizlar. Arzonroq qilib beradi. Qancha endi bir 17 lar atrofida berasizmi? Naqd bo'lsa bering. Bering. 20 atrofida gaplashamiz. 20 atrof. Telefon nomer. Maydalashmaymiz. 500 ming, 1 millionni maydalashib o'tirmaymiz. Telefon nomer? 77lik. Aha, 77lik. 337 1033. 1033. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'ling, charchamang. Hop. 2005-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Ko'rib turgan avtomobillarning hammasi срочно sotiladi ham. Balonlar yangi shekilli, ha, hoji aka? O'liklari bo'lgan ekan mana. Magnitofonlari bor. Mana koja polni. Kolonka deysizlarmi, hamma yog'i bor. Taglari. Ko'rinishlar. Ey, yo'q akalar, rasxodi yo'q. Olasiz minasiz faqat. Taraflarni ham ko'rsatib qo'yamiz, motorini ham. Qancha qilib beramiz aka buni? Necha pul qilib berasiz? 2800 dan tushib beramiz deyapmiz. 2000 necha edi yili? 2005. 2005, 2800 dan tushib berasiz, kami bor. Necha pul qilishdi bozor? Bozor 24 ta qilyapti. 24 qilib bermadingiz. Narx bo'lsa kelishasiz. Telefon nomer 99lik 110 110 97 19. 97 19 raqam chiqishaveradi. Zadний mostlari yaxshi. Korobka ходовой zo'r, ha? Buni yilichi? Bu 2003. 2003 ham bor xohlasangiz akalar, buni ham ko'ringlar. Kraskasi? Kraskasi ebayda bor. Aybayda bor. Shumka ekan, ha? Polik, chexol, linon, yangi qilib qo'ydi. magnitofon hamma yog'i bor ekan akalar. Mana. Ko'rinishlari. Metan hamma yog'i bor ekan. Shamol kelyapti lekin. Taglari. Motor, korobka, ходовой yaxshi ekan. Chexol poli qilingan ekan akalar. Ko'rinishlar. Zadний most korobkalari yaxshimi? Zadний most korobkalar necha pul? Buni 26 dan tushib beraman. 2600 dan tushib berasiz. Qancha bir 2 3 2,5 ming bo'lsa beraveramiz. 2 to'rtga berasizmi? 2 4 qildi, ichida narsa yegan bergim kelmadi. Kelishasiz telefon qilsa. Tushib beraman deyoring. Tushib beraman. Arzonroq, to'g'rimi hojima? Nima deysiz? Telefon nomeringiz? 99lik 99lik 110 97 19. 97 19. Bozoringiz bersin, gaplashamiz. Rahmat. Hop. Mana akalar. Bozorda mashina mana shunaqa. 2001 ham bor akalar mana. Damas 1. Ko'ringlar. Kraskasi polniymi? 52 yillik kraska ekan. 52 yillik kraska. Pullik, chexol, magnitofon, hamma yo'q bor mana. Ko'rinishlar. Metani bor. Metani yangi. Yangi ekan, ha? Orqasini ochingchi aka. Orqasini. Сиденье bormi aka orqaniki? Binasi bor. Uyda, ha? Uyda, ha. Qo'shib beramizmi? Beramiz. Сиденье sini qo'shib beraman deyapti. Задний мост yaxshi, ha? Задний мост, коробка, motor, ходовой lari yaxshi ekan. Ha, oladiganlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Qancha qilib berasiz aka buni? 2200 baho aytyapmiz, kelishtirib beramiz. Naqd pulga nechi pulga berasiz? Naqd pulga 1800 ga beramiz. 1800 dollar. Shu berasan undan ham? Naqd puli bor, ha? O'zim mo'ljal shu 1600 1700 atrofida. Bo'laveradimi, kelishasizmi? Telefon nomer. 70lik 70lik 011 011 06 07. 06 07 raqam chiqishaveradi. Qayerdiki? Yaypandiki. 97 yana bitta Damas birimiz bor akalar. Buni ham ko'ringlar mana. Bu ham срочный sotiladi ekan. Juda ham arzon narxda akalar. Menimcha bozor bo'yicha bunaqa narxda ko'rmasalaring kerak. Aslida so'raganga kelishtiraman. Kelishtirib berasiz, ha? O'zi obunachilar o'rnidan so'rab qo'yaman aka hozir narxini. Mana ko'ringlar. Ko'rinishlar. Mana. Рабочий mashina akalar mana. Ko'ringlar. Qancha narxi aka? 1,5. 1,5 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi aka? Naqqam, necha kutib berishgan. Bermaganingizga berasizmi? Naqd puli borga 200 ga Siz kanalingizdan chiqsa berib yuboraman. berasiz, 1200 naqd bo'lsa, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz. 97 97lik 502 502 91 30. 91 30. Задний мост Narxi ovoz bor hozir. ozgina. Коробка lar yaxshimi? Сиденье lar bormi orqaniki? Yo'q, mana shu. Mana shu holat, ha? Грузовой da ishlatganmisiz siz buni? Ha, mana akalar. 1200 dollarga Damas. Nima deyapti? Qiziqalar telefon qilaverasizlar mana.